Aytamiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudida 18 yasharligidan bosqinchilik, qotillik jinoyatlarini sodir etib, 5 marotaba sudlanib jazolangan 34 yoshli jinoyatchi o'ta xavfli retsidivist sud qilindi. Bu safar u yana bir ayolning boshiga bolta bilan urib, uni qasddan o'ldirib tunagani uchun jinoiy javobgarlikka tortildi. Muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova ushbu sud jarayonidan xabar qiladi. 34 yoshli bu sudlanuvchi ochiqlikdan ko'ra mahkumlikda ko'proq umrini o'tkazyapti. Birinchi marta ozodlikdan mahrum qilinganda 17 yoshda edi. Bu paytda men voyaga yetmagan bo'lganman. Ya'ni 17 yosh vaqtim bo'lgan. Bu paytda 3 ta odam bo'lganmiz. 2 ta malletga, men sherigim malletga, bizdan tashqari yana yosh katta odam bor. O'sha paytda ham 97 bilan tushganmiz. Birinchi marta jinoyat kodeksining 97 moddasi 3 qismi 5 ta bandi, 164 moddasi 3 qismi va G bandlari, 169 moddasi 3 qismi A bandi bilan aybli deb topilgan yigit qotillik, bosqinchilik jinoyatlaridan keyin ham 4 marotaba sudlanib jazolangan. 2024 yilning yanvar oyida Toshkent viloyatidan poytaxtga otlangan yigit bolta olib yo'lga chiqdi. O'zidan 6 yosh katta ayol bilan jinsiy aloqa qilish uchun kelishilgan manzilga borgan. Ayol yigit va'da qilgan 300 ming so'mni talab qilgani uchun kurtkasining ichiga yashirib kelgan bolta bilan ayolning bosh qismiga ko'plab zarba beradi. Oldindan to'lov qilingan dedi. Men yemagan narsa somsaga oldindan to'lamayman dedi. Sen aytgan odam emasman men garoy. Yuzini tirnab, shanta chiqib ketgan ekan. Kelishi qattiq baqirdi. O'zim ham qo'rqib ketdim. Bunaqa voqea bo'lmagandi. Qo'rqib ketgan edim. Bolta zarbiga qaramasdan jabrlanuvchi nafas olardi. Yigit esa uning bosh qismini pastga qaratib bo'g'ib qiynoqqa solgan. Ayol hali ham hayot uchun kurashardi. Shu payt shovqin suronni eshitgan qo'shnisi eshigini taqillatganida qilmishi fosh bo'lmasligi uchun kiyimi bilan mehmonxona ichiga sudrab, joni uzilganiga amin bo'lgach, marhumaning 2 dona telefon apparati, ayollar sumkasidagi 80 ming so'm pulini olib qochib ketgan. Kutilmagan holatda shunaqa narsa bo'lib qoldi deyman. Ha, zo'rlayapti, yordam beringlar deb baqir chaqirganim, qarab 5 prokuror qo'ni qo'shnilar baqir chaqir eshitildi. O'zim qo'rqib ketdim. Qamoqdan chiqishi bilan yana bir kishining boshiga yetgan o'ta xavfli retsidivist jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudida sud qilindi. Tayinlangan jazoning dastlabki 5 yilni turmaga qamash tariqasida qolgan qismini maxsus tartibli koloniyada o'tashi belgilash so'rayman. Va jamiyat uchun o'ta xavfli retsidivist topib, eng oliy jazoni xohlayman. Aniq maqsad bilan kelib, vahshiylarcha o'ldirgan bu opamni, marhummi? Sudya Sherzod Eshmatov qotillik va bosqinchilikda ayblanayotgan yigitning jinoyat qilmishini o'rgandi va unga hukmni e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97 moddasi 2 qismi va IR bandlari bilan 22 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksining 59 moddasi 5 qismi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan 22 yil 10 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 60 61 moddalariga asosan ilgarigi hukm bilan tayinlangan jazoni o'talmagan qismini yangi tayinlangan jazoga qisman qo'shib, uzr kesildi 23 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Mo'tabar Nurmuhammedov, Azimjon Qahramonov, Zohidjon Mamasoliyev, Toshkent.